2 oy Toshkentda yashab bilganman. Toshkent bilan qishloqning farqi o'ta katta. Tushunyapsizlar? Men topayotgan pulim uchun qishloqda uy qilsam bo'ladi, mashina qilsam bo'ladi, bir ishlab chiqarish qilsam bo'ladi. Toshkentda 1 kilo banan beradi shu pulga. Qanday u? To'g'rimi endi shu? Shu mana misol Toshkentda bitta odam prosta turib 30 million topyapman, yetyapti har holda, eplayapmiz desa, hamma normal. Qishloqda bitta bittasi 30 million topyapman desa, Misha aldama sen o'zi lo'tib olsan, yoshligingdan lopilib yurarding sen. Pilaramani pulini urib yuribsan desa, Misha firib sensan. Bo'ldi, o'ldi, uni nomi chiqib ketadi mahallada. Shu mana aytadi probka deyishadi Toshkentda, yo'llar probka bo'lib ketgan, qiyinchilik. Qishloqqa kelib yashaylar, yo'llar umuman probka emas. Endi yo'l olmagandan keyin, bo'pti. Xullas, mana pul so'raydigan paprashaykalar ham bo'ladi, bilasizmi? Men borsam Toshkentda bittasi pul so'rayapti. Uka, uyim yo'q, 50 ming so'm berib tur, choy-poy cho'lay deydi. 50 ming choy-poy cho'lay. Men qishloqda bittasiga 50 ming beray, u uysiz bo'lmaydi, uyli bo'lib qoladi u.